Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan demak yo'l-harakat qoidalari fanini o'tishda davom etamiz. Keyingi mavzuyimiz 14-chi mavzu, chorrahada harakatlanish. 96-chi band. Chapga yoki o'ngga burilayotgan haydovchi kesishayotgan yo'lning qatnov qismidan o'tayotgan piyodalarga, shuningdek velosiped yo'lkasini yo'lni kesib o'tayotgan velosipedchilarga yo'l berishlari kerak. Ozmasligi chizmada chizib tushuntirib beraman. Qaranglar. Piyoda o'tayotgan bo'lsa, demak birinchi navbatda piyodalarni o'tkazib yuborishlari kerak. Demak yo'ldan o'tayotgan. Keyin burilishlari kerak. Chapga yoki o'ngga buriladigan bo'lsanglar. Birinchi piyodalar harakatlanadi, undan keyin transport vositalari harakatlanishlari kerak bo'ladi. 97-chi band. Haydovchi tirbandlik tufayli majburiy to'xtab ko'ndalang yo'nalishdagi transport vositalarining harakatlanishiga to'sqinlik tug'diradigan bo'lsa, chorraha yoki qatnov qismlari kesishmasiga kirish taqiqlanadi. Ya'ni chorrahani o'rtasida tirbandlik bo'ladigan bo'lsa, nima qilish kerak ekan? Demak, chorrahaga kirish qoida bo'yicha taqiqlanar ekan. 98-chi band. Harakatlanish navbati svetofor yoki tartibga soluvchining ishoralari orqali aniqlab boshqarilayotgan chorraha tartibga solingan chorraha hisoblanadi. Ya'ni svetofor yoki tartibga soluvchi bo'lsa, bu chorraha ishlab turgan bo'lsa, svetofor yoki tartibga soluvchi ishlab turgan bo'lsa, bu chorraha tartibga solingan chorraha hisoblanar ekan. Miltillovchi sariq ishora yonib o'chayotgan svetoforlar ishlamayotgan yoki tartibga soluvchi bo'lmagan chorraha tartibga solinmagan chorraha hisoblanadi. Svetofor ishlamayapti, sariq yonib o'chib turibdi yoki tartibga soluvchi yo'q. Demak, bu chorraha tartibga solinmagan chorraha hisoblanar ekan. Haydovchilar tartibga solinmagan chorrahalarda o'tish qoidalariga hamda chorrahada o'rnatilgan imtiyoz belgilariga amal qilishlari shart. Demak, bunaqa payt nima qilish kerak ekan? Haydovchilar belgilarga qarab chorrahadan harakatlanishlari kerak ekan. Aylanma harakatlanish chorrahasida harakatlanayotgan transport vositalari aylanaga kirib kelayotgan transport vositalariga nisbatan ustunlikka ega. Demak, hozir masalaga video roliklarimda chorrahada harakatlanish, ya'ni aylanma harakatlanishda harakatlanish tartibini masalaga videoda qo'yib tushuntirib beraman. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Demak, biz bugungi darsimiz aylanma harakatlanishga, demak, kirib kelish. Mana bu aylanma harakatlanish belgi tepada, demak, yo'l bering degan belgimiz. Mana mana bu aylanma harakatlanish tartibi. Mana mana bu transport vositalari nima qilishadi? Aylanma harakatlanishga kirib kelishyapti. Demak, bu yerda transport vositalari aylanma harakatlanishda, demak, xohlagan bo'lakdan kirishlari mumkin. Mana xohlagan bo'lakdan 3ta bo'lak bo'lsa, 3ta bo'lakdan ham bemalol aylanma harakatlanishga kirib kelsa bo'ladi. Lekin bu aylanma harakatlanishda bitta narsaga e'tibor berishingiz kerak. Muammoli holatlardan bittasi, demak, aylanma harakatlanishga kirgandan keyin yo'l chiziqlariga e'tibor berishingiz kerak. Hozir men sizlarga o'sha yo'l chiziqlarini ko'rsatib beraman. Mana mana bu chizig'imiz, demak, bir chizig'imiz, demak, nimani bildiradi? Yo'lning yoqasi bilan qatnov qismini ajratib turadigan chiziq. Ikkinchi bir chizig'i, demak, bo'laklarni ajratadigan, demak, buni qoida bo'yicha kesib o'tish taqiqlanadi. Demak, nariyoda piyodalar o'tish joyi, demak, tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyi belgisi. Aylanma harakatlanishi belgida burilishning yo'nalishi belgimizda turibdi. Demak, mana bu yerda piyodalar o'tish joyi, mana qaranglar. Mana piyodalar, demak, mana bu yerda hozir transport vositalari harakat qilib, demak, aylanma harakatlanishga kirib kelishyapti. Lekin muammoli holatlardan bittasi, mana qaranglar, mana bu yerda, demak, bir chizig'imiz chizilgan. Demak, bu kirganda aylanma harakatlanishga mana shu chizuvni qonun qoida bo'yicha bosmasligingiz kerak. Mashinga e'tibor beringlar. Bosmasdan mana yo'lni chekkasidan sekin o'tib ketishingiz kerak. Mana bu burchakda ko'pincha bu holatda demak gayi turadi-da, demak mashina chizuvini bosganga shtraf qilinadi. O'shanga e'tibor beringlar. Bu demak aeroport, xalqaro aeroportda aeroport uchtigi, demak chizuvlardan bittasi mana tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyi va mana bu bir chizig'i bo'ladi. Mashinani bosmasdan kirib kelishga e'tibor beringlar.
o'shanda demak sizlar yo'l harakat qoidasini buzmagan bo'lasizlar. Agar buzib qo'ysanglar, demak, ehtiyot bo'linglar. Mana bu yerda demak, tartibga soluvchilar turadi va ishtirof qilishni boshlashadi. O'shanga e'tibor bering. Aylanma harakatlanishga kirib kelgandan keyin sekin asta demak, chekka bo'lidan o'tib turib, mana shunaqasiga demak, chizig'ini bosmasdan o'tib ketishga harakat qilinglar. Tushunarlimi? E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Mana aylanma harakatlanish, demak, kommentariyalarda yozgan edinglar, kunduz kuni ham ko'rsating deb, mana hozir aylanma harakatlanishga kiryapmiz. Demak, bu yerda mana mamus park bizani nima qilyapti? Qo'yibdi. Bardurga ehtiyot bo'ling, o'ngroq oling, ha. Mana sekin. Mana yuring, ha. Hop, mamus ehtiyot bo'linglar, mana o'ng tomondan siqiladi. Hozir aylanma favoritingga yoqib oling. Aylanma harakatlanishda mana mana qanaqa qonun qoida. Mana qarab olinglar, ko'rib olinglar. Mana qizil yonmoqda, hozir qizilda to'xtaymiz, ha. Yashil yongandan keyin aylanamiz. To'xtang, qizilda. Mana bu, demak qo'ydamiz. Mana yashil yondi, mana sekin aylanamiz. Nariy mashinalar to'xtab turadi. Avtobus to'xtab turibdi. Endi mana kiramiz, bu yerda to'xtaymiz. Bu yerda svetoforga qarab nima qilamiz? Harakatlanamiz. Demak, svetofor hozir ularga yashil yonmoqda. Demak, bizga qizil bo'ladi o'shanda. Demak, ularni o'tkazib yuborib, keyin aylanma harakatlanishga kiramiz. Bu yerda o'ng qo'l qoidasi emas, endi svetoforga qarab turib amal qilinadi. Mana svetofor tepasida belgi turibdi. Nima deb o'ylaysiz? Nima belgi bu? To'g'ri bu yo'l bering belgisi bo'ladi. Agar svetofor ishlamay qolganda, demak, yo'l berish kerak bo'ladi. Mana to'xtadi mashinada. Hozir mana bemalol harakatlanamiz. Mana chapga yuramiz hozir. Mana aylanma harakatlanishda bu yerda ko'rasizlar, svetoforga qarab amal qilinadi. Bu mashinalarga, demak, yashil yonmoqda, bizga bo'lsa qizil. Demak, aylanma harakatlanishga kirib kelayotgan haydovchilar birinchi harakatlanib kirib kelaveradi. Aylanma harakatlanishdagi transport vositalari nima qilinadi? To'xtab turiladi. Demak, ular to'xtagandan keyin svetofor ishorasi ularga qizil yongandan keyin biz bemalol harakatlanish mumkin bo'ladi. Bizga harakatlanish mumkin bo'ladi. Hozir mana ular to'xtaydi, keyin biz nima qilamiz? Harakatlanishni boshlaymiz. Mana hozir qaraymiz. Tak, yana ko'p to'xtayapti mana. Endi bemalol harakatlanish mumkin. Mana. Tak. Endi aylanma harakatlanishdan chiqib ketamiz. Demak, favoritingni o'ngga yoqingda, to'g'riga bemalol harakatlanib ketavering. Yaxshi. Faqat yon bakovga qaranglar. Boshqa mashina bormi, yo'qmi? Ehtiyot bo'ling, pishoxot. Pishoxotga mana yashil ishora yonmoqda. Pishoxotga ham ehtiyot bo'lib harakatlaninglar har doim. Tak, bu aylanma harakatlanishda harakatlanish tartibi edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Demak, sizlar bilan aylanma harakatlanishni tushuntirib beraman. Demak, hozir Rossiya gaz stansiyasidamiz. Rossiya gaz stansiyasida qonun qoida sal boshqacharoq bo'ladi. Demak, qaranglar, aylanma harakatlanishda qanaqa harakatlanish kerak. Bu aylanma harakatlanishda, demak, svetofor tartibga soladi. Mana svetofor ko'ryapsizlarmi? Mana hozir aylanma harakatlanishga kirib kelamiz. Yashil yongani uchun, demak, bu yerda, demak, belgilar emas, svetoforlarga amal qilishimiz kerak bo'ladi. Svetofor yashil yonadi, demak, aylanma harakatlanishga kirishimiz mumkin bo'ladi. Mana e'tibor beringlar. Hozir mana yashilda aylanma harakatlanishga kirib kelyapmiz. Aylanma harakatlanishga kirib kelayotgan haydovchi men xohlagan bo'lakni egallash mumkin. Mana xohlagan bo'lakda. Ani mashinani ko'ryapsizlarmi? Mana Matiz bilan Spark. To'xtab, bizani o'tkazib yubordi. Hatto u aylanma harakatlanishda turibdi. Nimaga? Chunki unda ularga qizil yonmoqda. Mana sekin aylanma harakatlanishda aylanamiz. Mana hamma mashinalar nima qilyapti? To'xtab turishibdi. Bizani kutishyapti. Demak, aylanma harakatlanishda aynan Rossiya gaz stansiyasida mana qo'yana svetofor qizil yonib turdi. Bu yerda nima qilish kerak? To'xtab, o'tkazib yuborish kerak. Yashil yongandan keyin harakatlanamiz. Mana mamma mashinalar hozir to'xtadi. Mana ular qizilda to'xtayapti. Biz bemalol aylanma harakatlanish yuribmiz. Mamma mashinalar nima qilyapti? Demak, kirib kelyapti. Bularga ham nima qilyapti? Svetofor, demak, yashil yonmoqda. Yashil yongani uchun bular kirib kelyapti. Biz bo'lsa nima qilamiz? To'xtab kutib turamiz. Hozir bular qizilda to'xtaydi, keyin biz harakatlanishni boshlaymiz. Mana mashina ham qoldi. Ujana to'xtadi. Nexia ham biz bemalol harakatlanamiz. Ketdi. Yo'q, qayning. Aylanma harakatlanishni yaxshilab tushuntirib beray o'quvchilarga. Mana endi qaranglar, narigi mashinalar ko'ryapsizlar, ular yashilda bemalol harakatlanib kelyapti. Biz nima qilamiz? Biz to'xtab, bu mashinalarni nima qilamiz? O'tkazib yuboramiz. Bu aylanma harakatlanish qonun qoidasi. Bundan oldingi darsda sizlar bilan, demak, skverda, ya'ni skver krugida ko'rsatib bergandim. Hozir esa Rossiya gaz stansiyasi. Mana qaranglar, ko'ryapsizlarmi? Svetofor yashil yongani uchun u mashinalar bemalol kirib kelyapti. Biz bo'lsa to'xtab turamiz.
Hozir mana bular, demak, qaraylar, to'xtaydi, demak, qizilda to'xtashadi, keyin bemalol biz harakatlanishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda svetofor ishorasiga qarab harakatlanish kerak. Qonun qoida shunaqa bo'ladi. Agar to'xtashuv bo'ladigan bo'lsa, u kameradan svetofor ishorasi ko'riladi. Mana bemalol harakatlanamiz. Mana to'xtab turdi mashinani, yana bir sil uchun aylanib chiqamiz, yana bitta aylanamizdi. Mana mana svetofor ko'ryapsizlarmi? Demak, bu yashil yonmoqda. Hozir bemalol yurishimiz mumkin. Bu yoqdagi mashinalar demak, qizil. To'xtab, mana bu mashinani o'tkazib yuborib, endi aylanma harakatlanishdan chiqib ketamiz. Pavorotni o'chirib qo'yingdi, demak, to'g'riga qarab harakatlaning. Mana. E'tibor beringlar. Qonun qoida qanaqa bo'ladi? Yo'lda yurganingizda keyin adashmaysiz. Mana bemalol hozir mana chiqib ketamiz, chunki bu mashinalar to'xtab turgani uchun. Mana bu yoq oqim ham harakatlanib ketmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Demak, hozir aylanma harakatlanish tartibini tushuntirib beraman men sizlarga. Mana kunduz olgan roligimizni, mana mana bitta qaranglar, yo'l bering belgisi. Ketdi, bitta nima qilish kerak? Yo'l berib, keyin kirish kerak. Mana mashinalarga qaraymiz. Mashina bo'lmaganini hisobiga, demak, sekin kirib ketaveramiz. Tak, lampa bo'lay, o'zimizga qulay bo'lgan bo'lay, endi nima qilamiz? Endi ana qaranglar, ana kirib kelayotgan mashinalar nima qiladi? Bitta bizani qo'yib yuboradi. Mana jentirib bizani qo'yib yuborib kutib turibdi. Chunki ular nima qilish kerak? Yo'l berish kerak bo'ladi. Demak, aylanma harakatlanishga piyodalarni qo'yib yuboramiz, sekin, shoshilmay. Piyodalar mana o'tishyapti. Bemalol piyodalarni qo'yib yuborib, piyodalar o'tish joyi belgisi bor. Ehtiyot bo'lib sekin harakatlanamiz. Tak, demak, mana aylanma harakatlanish. Har bitta aylanma harakatlanishda belgi qo'yilgan bo'ladi. Bu yerda demak, nima belgi? Asosiy yo'l va asosiy yo'lning yo'nalishi, demak, ko'rasizlar, chapga harakatlanyapti. Biz ham chapga. Ayodiga Nexia nima qilyapti? Kutib turibdi. Biz o'tib ketgandan keyin bular harakatlanishadi. Chunki biz asosiy yo'lda ketyapmiz. Bu yerda qonun qoida ya'ni belgilar bo'yicha asosiy yo'ldagi transport vositalari bemalol harakatlanishadi, birinchi o'tishadi. Krukka, ya'ni aylanma harakatlanishga kirib kelayotgan haydovchilar nima qiladi? Yo'l berishlari kerak bo'ladi. Mana u vaqtda mashinalarni qaranglar, hammasi nima qilib turibdi? Kutib turibdi. Biz o'tib ketgandan keyin yuradi, chunki biz mana asosiy yo'lda ketyapmiz. Mana sekin chapga qarab harakatlanamiz. Bu mashinada to'xtab kutib turishdi. Bizani o'tkazib yuborgandan keyin bemalol harakatlanishdi. Mana mana bitta ham demak, aylanma harakatlanish tartibi. Mana qaranglar, aylanma harakatlanishda yuramiz. Demak, to'g'riga harakatlanib ketamiz. Demak, bu mashinalarga nima belgi? Demak, yo'l bering belgi. Mana mana mashinalar, ha, to'g'riga yuramiz. To'g'riga yuramiz. Mashinalar nima qilishadi? Bizani qo'yib yuborib, demak, keyin harakatlanishadi. Yana bitta aylanib chiqaylik hozir. Mana qarab e'tibor berib turinglar. Demak, sizlar ham ertaga xudo xolisi bir ovozda degan bo'lsangiz, mana mana shunaqa harakatlanasizlar. Men bunda belgilarga e'tibor berib yuringlar, chunki belgilar katta ahamiyatga ega bo'ladi. Aylanma harakatlanish aylanma harakatlanishdagi transport vositalari asosiy yo'lda hisoblanishadi. Aylanma harakatlanishga kirib kelayotgan transport vositalari, demak, ikkinchi darajali yo'lda hisoblanadi. Mana mana bu mashina to'xtab turibdi, demak, biz ham sekinlashamiz. Chunki nimaga? Chunki piyodalar o'tmoqda. Har doim mashinaga e'tibor beringlar. Aylanma harakatlanishda yoki boshqa joyda piyodalar bo'ladigan bo'lsa, o'tkazib yuborishingiz kerak bo'ladi. Agarda piyodalar o'tish joyida mashina kamroq bo'lsa, to'xtayotgan bo'lsa, o'tkazib yuborishingiz kerak. Mana mana mashinalar ham to'xtab, demak, bizani o'tkazib yuborib, keyin harakatlanishadi. Endi hozir aylanma harakatlanishdan chiqib ketish tartibini ham ko'rsataman. Yaxshilab e'tibor berib turinglar. Hozir mana qarab turinglar, kirish tartibida va chiqib ketish tartibida. Bu yerda emas, nariga yoqdan chiqib ketamiz hozir. Chapga qayilavering. Ha. Mana ketma-ketligini bilib olinglar. Damas to'xtab turibdi. Aylanma harakatlanishi o'tkazib yuboribdi. To'g'ri yuramiz, ha. Tak. Mana mamutda ham chiqib ketayotganda qaranglar, uchta bo'lakdan bemalol chiqib ketyapti mashinada. Bu yerda mumkin. Tak. Hozir mana biz sizlarga chiqib ketish tartibini ham. Endi pavorotni yoqingizda sekin o'ngga o'tishga harakat qiling. Yoningizdagi mashinaga qarab ehtiyot bo'ling. Aha, pavorotni yoqib sekin mana qaranglar. O'tkazib yuborib, mana qaranglar, 3 ta bo'lak chizuvni bosmasdan, mana chizuvlar bo'yicha yaxshi 2 ga olib, tezlikni kamaytirib, bu yerda 3 ta bo'lak bo'lsa, 3 ta bo'lakdan ham bemalol chiqib ketsangiz bo'ladi. Bu qoidani buzgan hisoblanmaydi. Aylanma harakatlanishda agarda maxsus chiziqlar
maxsus belgilar bo'ladigan bo'lsa, o'sha belgilar asosida uchta bo'lakdan chiqib ketasizlar. Chiziq belgilar bo'lmaydigan sharoitda eng chekka o'ng bo'lakka o'tishingiz kerak. Aylanma harakatlanishga kirayotgan haydovchi, demak, xohlagan bo'lakdan kirsa bo'ladi, chiqib ketayotganda, demak, eng chekka o'ng bo'lakdan chiqib ketish kerak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.